Assalomu alaykum, assalomu alaykum qo'y qo'zi qo'chqor ishqibozlari, kanalimiz a'zolari. Mana bugun ikki partiya qo'y olib kelishibdi. Hamidullo akamizda qo'ralar turibdi. To'raqo'rg'on tumani, Oltin qishlog'ida. Akalar, bu qo'zi qo'chqorlarimiz mana ko'rib turibsizlar, sutga to'ygan. Hozir obzorini o'sha Hamidullo akamiz o'zlaridan ko'ramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Bugunga endi nech partiya keldi, soni nechta, bir o'zingiz aytib ketsangiz. 42 bosh qo'yimiz keldi. 2 partiya chiqaramiz aka. Narxi bomba narxda bo'ladi. Otangga rahmat deb ketsa bo'ladi kommentariyada. Like bilan podpiskani bosib aka. Gapga javobmi? Javob aka. Bizda bitta gap bo'ladi. Chakana savdo bo'lmaydi aka. Og'izdan chiqqan gapga javob beriladi aka. Ey, joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, qo'zilarimiz. Xo'sh, endi bularni yosh oyligi gap cho'zib o'tirmaymiz, narx-navolarga o'tamiz akalar. Mana qo'zilarimiz. Xo'sh, aka, hammasi qo'chqormi bo'ladi? 20 bosh qo'chqorimiz, 6 bosh sog'lig'imiz bor aka. Aha. Ama Dastlabkasi- sog'liqlar aka qo'chqorlardan go'zal aka. Dastlabkasi qayercha bir joyga olaman degan akalarimiz uchun. Bir yerga olishsa Samarqandgacha qilib beramiz. Endi bularni yosh oyligiga o'tsak, sog'ligiga. Yosh oyligi 5 oylik, 6 oylik. Yeb ichsa garantiya 1 hafta. Garantiyasi bor akalar mana. O'zi qo'chqorlarimizni udorlardan yetib ketdi. Endi bularni narxiga o'tsak aka, cho'zib o'tirmasdan. Narxi bir yerga olishsa 27 da olishsa aka. Voy! Qarang lekin. 27 da bir yerga olishsa Samarqandgacha dastlabki qilib beramiz aka. Xayri bormi? Sunnatiga xayr qilib beramiz aka. Jindaydan. Bizga jinday qolsin, oz bo'lsin, soz bo'lsin. Ey, joningiz sog' bo'lsin akalar, mana 27 dan o'tib ham berishar ekan akalar. Ko'ringlar qo'zilarni. Mana ikkinchi partiyamiz ham yetib kelibdi akalar. Mana videomiz ham oxirlab qoldi. Shoshilasizlar akalar. Bularni mana oq ko'k qo'zilardan nechta bor aka? 6 bosh ko'k qo'zilardan. Xo'sh, soni nechta jami bularda ikkinchi partiyamizda? Jam 18 bosh aka, 14 ta sog'liq, 4 ta qo'chqori bor. Bitta qo'li qolmasin, bir yildan keyin mevasini ko'rishsin aka. O'zidan o'zi ko'payadi endi aka. Xo'sh, endi bularda yosh oyligi, sog'ligiga o'tsak. Mana qo'zilarning holatini ko'ryapsizlar aka. Xo'sh, bularda endi yosh oyligi, sog'ligiga qancha garantiya beriladi, dastlabkasi bormi o'zi aytsangiz, obunachilarimiz. Buni yosh oylik, 3 oylik, 4 oylik yeb ichdisiga garantiya bir haftagacha. Dastlabkamiz bir yerga olsa Samarqandgacha qilib beramiz. Endi akalar, mana qo'ylarni ko'rib turibsizlar. Udorlarni qo'chqor, sovliq aralash ko'k ranglilardan ko'p ekan. Aka, endi buni narxiga o'tsak. Narxi aka bir yerga olsa 2 million 400 mingdan pul sanab berishsin. Xayri bormi? Aka bir yerga olsa hammasini sunnatiga xayr qilib beraman aka. Dastlabkasi qayercha edi? Samarqandgacha dastlabkasi aka. Ey, joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar. Bitta-bitta o'tkazaylik qani. Mana aka ko'rib, baho berib, kommentariyalarda o'z fikrlarini bildirib, like bosib qo'yaverasizlar.